Ko'rsatuv homiysi Goodwill savdo belgisi. Assalomu alaykum, hurmatli, go'zal va betakror ayollarimiz va qizlarimiz. Sizlar bilan yana diydor ko'rish turganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. Ko'rsatuvimiz homiysi esa Goodwill savdo belgisi. Bugungi dasturimiz mehmoni esa Dinara & Co nashriyot uyining rahbari va asoschisi Dinara Dultayeva. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Xush keldingizmi? Rahmat. Sizni mana shu dasturimizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Xush kelibsiz. Bugun siz bizga juda ham noodatiy bo'lgan retsept bilan biz bilan bo'lishishingizni aytgan edi. U qanaqa retsept? Bu bexa asosida tayyorlangan tansiq bir shirinlik. Ayni Farg'ona vodiysida bexa va boshqa mevalarni juda ko'p ishlatishadi oziq-ovqatlarda, umuman stolda va ayni mana shu tarixiy retsept va eng qiziqarlisi bu o'ziga xos taom bizning yangi kitobimiz Tarovatli 365 kun deb nomladik. Mana shu kitobimizda ham ko'rsatilgan. Dinaraxon kitob haqida gap ketar ekan, mana shu kitoblarda barcha o'zingiz g'oyangiz asosida yozilgan retseptlar joy olganmi bu kitobda? To'g'ri, juda o'rinli savol berdingiz. Albatta, 365 ta retsept men o'zim o'ylab topgan bo'lmasdim. Buning uchun endi kitob nomi shunaqa, ya'ni biz yil davomida O'zbekiston doim tarovatli, doim quyoshga nuriga to'la va O'zbekiston bo'ylab sayohat qilganingizda sayohatning eng qiziqarli jihatlaridan biri bu milliy taomlar, ya'ni o'ziga xos oshxona. Mana juda ko'p xorijliklar ta'kidlab aytishadi. Aynan bizning oshimiz, lag'mon, norin, turli taomlarimizga juda yuqori baho berishadi. Bu topdi. Biz mana shu butun O'zbekiston bo'ylab sayohat qilganda aytadik, Jizzaxga borganda Jizzax somsasi, Samarqandga borganda aynan o'sha Samarqand turidagi osh yoki boshqa milliy taomlarni topishga harakat qilganmiz va bu loyihamiz ustida bir necha oy davomida Bahriddin Chustiy taniqli oshpaz va Andrey Arakelyan juda ham iste'dodli fotograf ular birgalikda butun O'zbekistonni aylanib yurib, har bir hududda o'ziga xos taomlarni, o'ziga xos shirinliklar, salatlar, shularni hammasini topishgan va afsonalar, retseptlar, o'sha chiroyli manzaralar hammasi mana shu kitobda jamlangan. Ishni boshlaymizmi? Avvalo mana shu bexini bo'lamiz. Avvaliga bexini juda ham oddiy, shu tozalab olishimiz kerak. Keling, men sizga yordamlashib yuboraman. Demak, bizga 2 ta bexa yetarlicha, to'g'rimi? Yetarli, ha. Ancha bir 4 kishilik desert bo'ladi. O'zi bexidan ham ko'p taomlar ham tayyorlashni bilasizmi? Bexidan bilasizmi, Qo'qonda juda chiroyli bir anana bor. Nafaqat shirin taomlar, balki ikkinchi taomlarni ham tayyorlashadi. Ya'ni mana shu kitobimizda ham bu retsept ko'rsatilgan. Ular bexini ichiga qiymali maxsus go'shtli masalliq tayyorlashadi va bu ikkinchi taom sifatida tortiq qilinadi. Men eshitgandim, siz yozgan qaysidir kitob juda ham mashhur bo'lib, Angliya qirolichasining nazariga tushgan ekan. Shu gap rostmi? Yoki mishmishmi? Bu gap rost. O'tgan yili tayyorlagan O'zbekistonga tashrif buyurishning 10 sababi kitobimiz. Buni taqdimot marosimi 1-marta Toshkentda bo'ldi va undan keyin yoz oylarida Londonda taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. Mana shu taqdimotdan keyin bu kitobimizning o'ziga xos VIP variantini, ya'ni sovg'a variantini biz Buckingham saroyiga yuborgandik. Rostini aytsam, biz yuborganimizda kutmaganmiz qirolichadan qanaqadir javob kelishini, lekin noyabr oylarida bizga Buckingham saroyidan minnatdorchilik maktubi keldi. Albatta, bu quvonarli holat va faxrlansa arzigulik. Faxrlanishni yana ham kuchaytiradigan narsa shuki, bu kitobimiz O'zbekiston haqida va O'zbekistonga aynan tashrif buyurishga bir chorlov, O'zbekistonni bugungi eng chiroyli qirralarini ko'rsatish maqsadi bo'lgan va shu jihatlarni aynan hattoki Buckingham saroyida tan olishgan bo'lsa va Angliya qirolichasi bunga e'tirof berib, bizga shunchalik e'tibor berganlari, bu mancha katta voqea. Umid qilamizki, qachondir ular bu kitobdan ilhomlanib O'zbekistonga kelishlar. Demak, mana shu tayyorlagan kitobingiz, yozgan kitobingiz turizm industriyasining yanada rivojlanishiga o'z hissasini qo'shar ekan-da. O'zi mana shu kitobni yaratishingizga nima sababchi bo'lgan? Nima turtki bo'lgandi?
Endi albatta bu yurtimizga bo'lgan mehr birinchi o'rinda. Chunki har doim biz xorijga chiqqanimizda yoki xorijlik mehmonlar O'zbekistonga kelganda doim savol berishadi, yurtingizda nima qiziqarli narsalar bor yoki xorijda bo'lganingizda o'zi qayerda joylashgan bu O'zbekiston, qanaqa mamlakat deb ko'p savol berishadi. Bu savollarga albatta bir so'z bilan javob berish juda qiyin. Qanaqadir qo'shimcha suratlar ko'rsatgingiz keladi, eng qiziqarli axborotlarni yetkazishni xohlaysiz. Va shunda shuni eng munosib yo'li ularga tanitishni. Mani nazarimda mana shu kitob bo'ldi. Dinaraxon, hozir bizga nima kerak bo'ladi? Anor sharbati. Iloji bo'lsa yangi chiqarilgan. Xavotir olmang, mana siz uchun maxsus chiqarib qo'yganmiz. Bundan tashqari shakar, ziravorlar va bularni barchasini solishga bizga bir idish kerak bo'ladi. Bo'ldi. Qancha qo'yamiz? 1 litr bo'ladi, menimcha shu. Hammasini qo'yib qo'ying. Agar idishimizga to'g'ri kelsa, qo'yavering. Sharbatimiz ham nordon, ham biroz shirin bo'lishi kerak. Shuning uchun bu 1 litr sharbatga biz qo'shishimiz mumkin, aytaylik 100 gram shakar qo'shishimiz mumkin. Mag'oz taxminan qo'shaman, keyin yana tatib ko'ramiz. Va nima ziravorlar bo'lsa, o'zingizga nima ziravorlar yoqsa, ularni qo'shishingiz mumkin. Agar bo'lsa, apelsinni ham ustini qirib ozgina solarsiz. Apelsin po'stlog'ini ham solish mumkin. Ha. Bitta aytadimi? Ha, bitta aytadi. Faqat ozgina po'stlog'lari kerak. O'sha po'stlog'ini chiqarib bersiz. Uni keyin ham qo'shib boraveramiz, ungacha yoqib boshlab tursa bo'ladi. Dinaraxon, nashriyotdan tashqari, kitoblar olamidan tashqari yana nimalarga qiziqasiz? Albatta, birinchi o'rinda san'atga qiziqishimiz katta, chunki biz ishimiz aynan san'at bilan doimiy ravishda bog'liq. O'zim rostini aytsam, fotoga ham qiziqaman. O'sha talabalik davrimda, Buyuk Britaniyada o'qigan paytimda foto bilan deyarli professional darajada shug'ullanardim. O'zbekistonga kelganimda bitta ko'rgazma tashkil qilganmiz va keyin bir marta Londonda ham ko'rgazmada mening ishlarim ishtirok etgan. Lekin hozirgi kunda mendan ko'ra iste'dodli fotograflar bo'lganligi uchun biz loyihalarimizga ularni jalb qilyapmiz. Tushunarli. Men ko'proq tashkiliy ishlarda ishtirok etyapman va albatta matnlarni tayyorlashda mana shu loyihalarni xalqaro darajaga olib chiqishda ular bilan bevosita o'zim shug'ullanyapman. Dinaraxon, Buyuk Britaniyada qaysi bilim yurtida tahsil olgansiz? Cardiff universitetida. Bu jurnalistika bo'yicha taniqli universitet hisoblanadi. Aynan u yerda ko'p taniqli jurnalistlar, PR sohasidagi mutaxassislar, ya'ni jamoatchilik bilan aloqalar mutaxassislari chiqqan deb hisoblanadi. Sizning fakultetingizchi qaysi bo'lgan? Xalqaro jurnalistika. Biz aynan kitoblar va jurnallar tayyorlash ustida ishlaganmiz. Ya'ni mana shunaqa bir rangli, jilolli jurnallar ustida ishlaganmiz. Albatta, kelajakda bizning nashriyotimizda ham o'zini jurnallari, ommaviy axborot vositalari bo'lishini rejalashtirib qo'yganmiz. Nima deb o'ylaysiz, bunaqa yutuqlarga erishish uchun Dinaraxon omad birinchi o'rindami yoki mehnatmi? Endi menimcha ikkalasi ham muhim. Har bir odam kichkinaligida o'zini omadli, umuman o'ziga xos ekanligiga ishonadi. Bilasizmi, sizda ham bo'lganmi bir hayotingizda mo'jizalar ro'y berishi mumkinligiga ishonasiz? Albatta, orzularga va qanaqadirga barchasiga. Hammasiga ishonib yashaydi odam. Ishonaman, katta bo'lgandan keyin ham mana shu mo'jizalarga ishonib intilib yashash kerak. Qachonki siz o'zingizni omadli, o'ziga xos bir erishga qilmoqchi bo'lgan narsalaringiz albatta amalga oshadi. Shu narsalarga ishonsangiz va shunda ko'proq harakat qilasiz, ko'proq mehnat qilasiz va erishishingiz ham menimcha osonroq bo'ladi. Demak, siz hayot yo'lingizda biznes rejaga asoslanib ish tutasiz, shunaqami? Biznes reja albatta bu kerak. Bu bugungi kundagi vaziyatni o'rganib, bozorda qanaqa imkoniyatlar borligini, bularni hammasini baholash kerak, lekin eng muhimi o'zingizga ishonchingiz kuchli bo'lishi kerak. Misolamiz faqat hammasini emas, uni ozginasini keyin bezak uchun qoldirib qo'yishingiz mumkin. Yarmini qo'shsam bo'ladimi? Yarmidan sal ko'proqini. Bu sharbatimiz qaynab chiqishi kerak. Qaynab biroz o'sha hozir sezayotgan bo'lsangiz, xushbo'y hidlar taralyapti. Mana shu xushbo'ylik yana ham eng kuchayib avjiga chiqqan paytda keyin biz behalarni bunga solamiz. Mana hozir ko'rib turibmiz, dolchin bilan apelsin po'stlog'i maza qilib bu sharbatimizda aralashyapti. U yana ham o'ziga xos bo'lishiga sabab bo'ladi. Mana hozir sharbatimiz qaynab chiqdi. Endi behalarimizni ichiga solishimiz kerak. Mana 20 daqiqa o'tdi, ancha qaynab
quyilib qoldi. O'zi aslida buni bir kunga olib qo'yib, yana ham qo'yilishini kutish kerak. Lekin biz vaqtdan unumli foydalanamiz va sekin bularni chiqarishni boshlaymiz. Biron bir idish kerak bo'ladi yana. Kosa bo'ladimi? Kosa bo'ladi. Kosani ham buni ham ishlatamiz. Aha, rahmat. Hammasini suzib olamiz. Qaylasi ham bizga alohida kerak bo'ladi. Keyin ham bezatish uchun, ham o'sha ta'mini kuchaytirish uchun kerak bo'ladi. Endi aytib qo'ymoqchiman, behini kesayotganda iloji boricha yirikroq qilib kesish kerak. Shu piramida shaklida, bir chiroyli shaklda yig'ib chiqishimiz kerak bo'ladi buni sovigandan keyin. Endi iloji boricha. Hozir qanaqa shakl? Qotta dumaloq bo'ladimi, kichkina dumaloq? Kichkina dumaloq, keyingilari bundan ko'ra kattaroq bo'lib chiqishi kerak bo'ladi-da. O'sha bir kun turgandan keyin buni rangi qizil bo'lib qoladi. Anor rangi, asl rang mana bizdan ancha qizargan, lekin o'zini asl sariqligi ham saqlanib turibdi. O'zi ozgina mehr, ozgina ijod, albatta o'zimizga tanish bo'lgan oddiy mahsulotlardan noyob narsani qilish imkoniyatini beradi. Nima endi biz buni chiroyli bu piramida emas, menimcha atirgul shakliga o'xshadi. To'g'ri aytasiz. Atirgulni yasatyapti. Agar apelsin poslog'ini ham ozgina ustida tepishimiz mumkin. Asosiy qaylamizni hozir mana ustiga qo'yib chiqamiz. Qayla uchun bir idishingiz bormi? Qayla uchun idishim bor, albatta. Bilasizmi Dinara, buni desertni ustiga quymasdan qayla nazarini juda ham mazaliga o'xshayapti. Idishchaga qo'yib, mehmonlarni oldiga tortsa ham bo'ladimi? Menimcha bu juda yaxshi fikr, chunki bizda qaylamiz juda ham ko'p bo'ldi. Buni alohida bakallarga tayyorlab berish mumkin. Ya'ni buni yoqtiradigan odamlar shu tariqa ham ichib ko'rishlari mumkin. Xohlasangiz hozir qaylan ta'mini tatib ko'rishingiz mumkin. Yo'q, oxirida. Demak, buni ozgina ustiga sepamiz va endi muzqaymoq. Endi muzqaymoq kerak. Bu ham kattalarga, ham yosh bolalarga juda manzur keladigan shirinlik, chunki yosh bolalar albatta doim muzqaymoqni yoqtirishadi. Bunda ham tabiiy mevalarimiz, ham muzqaymoq o'z o'rnini olgan. Mana shu bo'ladimi? Bo'ladi. Buni eng tepasiga joylashtirishimiz kerak. Bizni atirgulimizni bir bezagiga aylandi. Va agar yalpiz bo'lsa, bezak uchun eng tepasiga yalpiz qo'yib qo'yishimiz kerak. Bularni ham nima qilib qo'ysam bo'ladimi atrofiga? Bularni ham ishlatsa bo'ladi albatta. Endi bezak uchun har narsa, masalan, men o'yladimki, mana bu o'zimizni bu yerdagi ziravorlardan ham foydalanishimiz mumkin. Yildizchali. O'. Zor. Men buni chiroyli qilib o'rnatamiz. Tomoshabinlar, mana ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli san'at asari bo'layapti mana shu yerda. Buni ko'rmasa umuman bo'lmaydi. Behidan desert tayyorlash uchun avvaliga 2 dona behi yirikroq shaklda to'g'raladi. Alohida idishda 1 litr anor sharbati, shakar, dolchin va apelsin poslog'i qaynatiladi. Qaynab turgan sharbatga beh solinadi va 20 daqiqa davomida qaynatiladi. Tayyor mahsulot bir kecha muzlatkichda saqlanadi. Kattaroq likopchaga to'g'ralgan va anor sharbati bilan to'yintirilgan behi piramida shaklida solinadi. Anor sharbatidan tayyorlangan qayla muzqaymoq va yalpiz yaproqchalari bilan bezatilib dasturxonga tortiladi. Hurmatli tomoshabinlar, ayollar va qizlar, mana ko'rib turganingizdek, hozir sizlar uchun juda ham qiziqarli bo'lgan holat. Hozir Dinaraxon tomonlaridan tayyorlangan mana shu behili desertni ko'rishingiz mumkin. Men nazarimda a'lo darajada chiqdi. Sizga ham yoqdimi? Menimcha ham juda yaxshi. Endi eng muhimi buni ta'mi. Albatta. Demak, hozir mana shuni ta'mini tatib ko'rishingiz mumkin. Va albatta sharbatidan ham tatib ko'rish kerak, chunki juda ham o'ziga xos ta'm bo'lib chiqdi. Menimcha kutganimizdan ham ko'ra a'lo. Kutmagandim, bunchalik mazali deb o'ylamagandim. Bu shirinlikni yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Rahmat sizga mana shunday chiroyli, mazali shirinlikni tayyorlab berganingiz uchun. Dinaraxon, siz bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Albatta, kelgusida ishlaringizga omadlar va ulkan parvozlar tilagan holda sizga ajoyib sovg'amiz bor. Albatta, homiyimiz Goodwill savdo belgisidan qabul qilasiz. Va albatta sizga manzur bo'ladi deb o'ylaymiz. Sizni oshxonangizga va uyingizga chiroyli ko'rk bo'lib turadi. Rahmat. Rahmat sizga. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimizning
Bugungi mehmoni Dinara & Co nashriyot uyining rahbari va asoschisi Dinara Dultayeva. Rahmat sizga. Hurmatli MyFive telekanalining aziz muxlislari, sizlar bilan bugungi ko'rsatuvda birga bo'lganimizdan juda ham xursandmiz va kelgusi ko'rsatuvlarimizni kuzatishingizni tavsiya qilgan bo'lardik. Boisi esa keyingi ko'rsatuvlarimiz yanada qiziqarli va yanada noodatiy bo'ladi. Ko'rishguncha azizlar. Xayr. Ko'rsatuv homiysi Goodwill savdo belgisi.